bitta pravani oldirib qo'yish uchun qancha stress olasiz? 100 ta Mercedesingiz bo'lmaydimi? Bir tiyin agar yuragingiz urishdan to'xtasa. O'tgan kuni bitta bemorim keldilar. Davleniya 180-200, yurakda og'riq, uyqusizlik, sahar 15 ga ko'tarilib ketgan. Bu narsa kuchli stressdan keyin yuzaga kelgan. Stress sababi 10 ta mashinani arendaga chiqarib yuborganlar. Hozir yangi qaror bo'yicha shtraflari bularning nomiga yozilayotgan ekan. Chunki ballari 4 ball bo'lib ketganiga siqilib, nechit qilib dorilarni ichishni ham to'xtatib qo'yganlar. Sababi kortizol oshib ketganda dopamin, serotonin miqdori kamayib ketadi. Baxt gormonlari kamaygandan keyin yashashga bo'lgan xohish pasayib ketadi. Buni fonida dori ichish to'xtatib qo'yganlar. Dori ichish to'xtatilgandan keyin boyagi holat yuzaga kelgan, ya'ni davleniya ko'tarilgan, saqil ko'tarilgan, uyqusizlik boshlangan. O'g'illar olib keldilar, tekshiruvdan o'tkazdim. Xudoga shukr bir jiddiy muammolar aniqlanmadi. Keyin aytdim, aka dedim, 2 yil oldin sizga stent qo'yib bergan edik. Dorilarni ichish to'xtatib qo'ygansiz. Saharingiz bor, davleningiz bor, yurak ishemik kasalligi bor, infarkt bo'lgansiz. Bunaqa fonda dori ichishni to'xtatib bo'lmaydi. Bitta pravani oldirib qo'yish uchun qancha stress olasiz? Mashinangiz 10 ta emas, 100 ta bo'lmaydimi dedim. 100 ta Mercedesingiz bo'lmaydimi? Bir tiyin agar yuragingiz urishdan to'xtasa, o'z ma'nosini yo'qotadi. Bu qog'oz ham, mol dunyo hammasi. Yuragingizga ehtiyot qiling dedim. Yotqizish kerak desam, shu muammolarni hal qilib oling, doktor, yotaman dedilar. Dorilarni ichib turing deb, yaxshilab motivatsiya berib, yaxshi kayfiyatda jo'natdim. Bu gapimdan nima demoqchiman? Ota-onangizga e'tiborliroq bo'ling. Agar kuchli stressdan keyin ota-onangiz dorini ichishni davom ettirolman, dori ichaman deyotgan bo'lsalar, bu yolg'on bo'lishi mumkin. Yosh katta insonlarda infarkt, insult, saqir bor, dominasi bor insonlar ko'pchiligi stressdan keyin dori ichishni to'xtatib qo'yishadi va bu sog'liqqa juda ham katta zarba beradi. Ota-onangiz ehtiyot qiling, sog' bo'ling.